Hamage selamünaleyküm. Bu video mahsus Bonujon kanalı için snimatlarını yaptı. Bu maşın abzarı, maşın Toyota Tacoma 20 yıl çıkarılgan. Spesiyal ahot rıbalka için alingan maşın. Çünkü bu pickup truck deyiladi. Nomeri ham mana ovchi deb nomer olingan. Tak, mashina pickup truck, ya'ni orqasi mana bu tomoni ochiq bo'ladi. Mana bu krishkasi отдельно ustiga qo'yilgan. Mana bu orqa tomondan ko'rinishi. Pikapdi. Bu oynası açıladı. Bu eşik hem açıladı. Ama bu tozu bir yotken narsalarga etibar vermeyizle. Çünkü bize balık avu gekegen bize. Yani şuna joyda balık uçlap oturumuz. Daha halısı bir tanesini tuttu güce. Kat tanesini uçladık. Bunu hem kursa tamam fazla. Tak, maşine. Bu tepesini yon boshlari ham ochiladi. Da. Bunaqa qilingan. Ichidan mana bu fortichkasi ochiladi. Buniki yadeli mashinaniki ham ichidan ochiladi. Tak. Mashina yozilgan mana Tacoma. Nimasini ko'rsatsam aka yana. Tak, mashina orqasi ozgina ko'tarilgan. Amortizatorda yana bitta ribro qo'yilgan. Bu disk va kaliso va baloni отдельно aftermarketdan olib qo'yilgan, radna emas. Bu spesial mana shunaqa offroadda qumli tog'li joylarda yurish uchun moslashtirilgan rezinasi i diski mana. Hozir uton soya joydan olib ko'ramiz. Hemen yaxshiroq ko'rinadi. Rezinasi spesial bunaqa tishli. Hozir ichini ko'rsataman. Tak, bu mana orqa sideniyasi. Oldingi передний сиденьялар orqaga tortib, orqaga polностью olingani uchun joy kam hozir. Shunaqa. Tak. Hozir bu tomondan olamiz. Tak, mana bu orqa tomoni. Shu 2-3 kishi o'tirsa bo'ladi bemalol. Mana sidenyaning orqasida storage bor. Narsa qo'ysa bo'ladi. I plus sidenyaning tagida ham mana bu sidenya ko'tariladi. Mana bu narsa qo'yadigan joy, короче, bu narsa qo'ysa bo'ladi. Bu передний пассажирский. Ancha oftob chiqib turibdi. Да, передний фаралары заводской LED чыкты. Бу водительское сиденье. Так. А бу старт-стоп кнопкасы. Так, берде монитор. Бу постоянно өзі орқа 2-та балонды үйрады. 4-та балонны қошсы болады. Алдыңгі сінем. Алдыңгі 2-та сінем. Бу 4-та панижайши. Офроуд дүйрадыген болы білады. Панижайши немалігіне. Climate control.
Klimat kontrol, bu avtomatikski i dual. Mesela vadiçil özüge başka temperatura koyuşu mümkün, pasajir özüge başka temperatura, bir kişi ısı, bir kişi soğuk kılıp gitse ula uzun tamamını. Обычный ручник, коробка автомат, алтыда скорость. Мана бу тепасыда, азыр свет үчүн. Тепасыда, например, масалан, уже тоглик жойлорго түшкөндө, ёки бир ботхокка боткөндө, агар водительди өзү управлять кыла алмаса, мана бу механизм, мана бу компьютерде өзү управлять кылады. Multi terrain select degani, MTS degani vibrat qilsa bo'ladi, tanlasa bo'ladi. Yer qormi, loymi, toshmi, tog'mi, nima u, shuni tanlagandan keyin mana bu crawl control knopkasi bosiladi. Bu birdan 5 gacha, to есть soatiga 1 mil, 2 mil, 3 4 5 milgacha yuradi o'zi. Gaz tormozi hech nima bosilmaydi. Mashina o'zi yerni balonni aylanishiga qarab yerga nisbatan uni qaysi balon tegib turibdi, qaysi havoda qolgan, o'shalarni o'zi ko'rib, o'zi mashinani boshqaradi. Bu orqadagi differentsialni blokirovka qiladi. Bu SOS knopkasi любой yerda mashinaga birga bo'ladigan bo'lsa, mashina to'xtab qo'yay. Mana mashina to'xtab qoladigan bo'lsa, mana bu knopka ochiladi, SOS knopkasi bosiladi i mana bu yerdan, mana bu yerdan o'sha Toyota'dan Toyota bilan mashina o'zi bog'lanadi i siz bilan primoy aloqada shu xodimlar gaplashadi, nima bo'layotganini ko'radi. Mashinangizda hozir qayeri nima bo'lgan, qayeri buzilib, qayeri ishlayapti, ishlamayapti, shularni aytib berib, i servis yordam keladi servisga. Mashina yordam jo'natadi yoki olib kelib yangi mashina berib, buni olib ketadi o'zlari yoki kelib tuzatib ketadi. Sonsizlashniklar LED sifarlar qo'yilgan. Orqasi mumniqi. Specialno bez lyukovi varianti olingan. Bunaqa mashinaga lyuk kerak emas chunki. Multimedia system. Telefon ulab, через телефон mana mashinaning o'ziga Wi-Fi bor. Bu telefon hozir snimat qilyapman-da video ulab bo'lmaydi. Ulasam telefondagi qanaqa prilojeniyalar bo'lsa, o'shalarni hammasini ko'rsatib beradi. Bu bardachok, в принципе, ничего интересного. Rulda knopkalar, telefon bor, ответить, bu sistemalarni boshqarish, ovoz balampas, muzikani o'tkazish, orqaga qaytarish yoki radio kanal o'tkazish, bu ham sistemalar birga ishlaydi. Hozir ko'rsataman. Mana bu liniyadan mashina agar liniyadan chiqib ketadigan bo'lsa, shu knopkani bosib qo'ysa, mashina signal berib bildiradi, liniyadan chiqib ketyapsan. Bu yo'lda rulda telefon kalovchilar uchun qilingan, menga umuman kerak emas bu, no bor. Mana bu boyagi radarni upravlyats qiladigan, qancha distansiyani aytadi. Mashina bu balonlarni davleniyasi yurganda faqat ko'rsatadi. Bu off-roadga chiqqanda mashina tepalikda chiqqanda qaysi tarafi oldinda, pastda gradusini ko'rsatib turadi. Yana mana bu boyagi sistema oldindan mashinani, oldindagi mashinani aytib turadi. Bu LD lane departure alert deydi. Şu liniyadan çıkıp ketsa aytadi.
bu ko'p vodichil haydasa bo'ladi, o'sha vodichilarni informatsiyasi, masalan, bir uchinchi vodichil, ikkinchi vodichil yoki birinchi vodichil qanaqa haydagan, shularni ko'rsatib turadi. То есть qanaqa haydagan deganda, o'sha 1 milga qancha benzin ketgan, shularni ko'rsatib turadi. Qanaqa skorostda, qanaqa tezlikda haydalganini mashinani. Pop-up display degani, buni mana bu displayni nastroyka qilsa bo'ladi. Bironta rasm qo'ysa bo'ladi, o'sha mashinni yoqqanda o'sha rasm chiqadi birinchi. Toyota yozuv emas u. O'sha siz qo'yilgan rasmni ko'rsatib turadi, xohlasangiz. Rasm. Ну, тут скучно, ничего интересного. Yüz mailge 17.4 galon benzin yedi. MPG diyene miles per gallon diyene. Şu bu maşinanı kop hayda varsayız rulde pastayana doğru bir xil uşla almasayız adam to ist uyku sıragende rul on tomon çap tomon kop bur varsayız agar maşini biladi de charchaganingizda signal berib, mana bu kofe chashkasini rasmi chiqadi. Borib dam olib, mashinani o'zi aytadi. To'xtab biron joyga dam olishing kerak deb aytadi mashina. Xo'sh. Так. Движок 3,5 литр V6. Это хавов, воздушный фильтр, обмывающий, гидравлика. Еще ничего особенного. Параллары LED, подфарники. А да, манабу круиз-контроль. Бу сенсор бу. Bu sensör bana bu kamera bilan birga ishlaydi. Ha bu yonidagisi emas, bu yonidagisi atzelni qo'yilgan. Ha bu o'zini kamerasi bor, mana shu chap tarafdagisi. O'sha bilan birga ishlaydi. To есть oldindan ketadigan, masalan, katta yo'lda ketayotgan paytda oldinda sizdan oldinda ketadigan mashin bilan sizning o'rtangizda bo'lgan distansiyani o'zingiz mashinada belgilaysiz, mashina o'sha distansiyani ushlab o'zi yuradi. To'xtasa to'xtaydi, haydasa haydaydi, yursa yuradi. Emergency brake deydi, внезапный agar biron yo'lda biron bir predmet paydo bo'ladigan bo'lsa, odammi, hayvonmi, nima bo'lishidan qat'i nazar, mashina o'zi mana shu sensorlar, mana shu sensor tufayli, ya'ni tepadagi kamerasi tufayli o'zi to'xtaydi. Mana bu balık tutup durgan joyimiz. Bu prichal. Odamlarni kichkina-kichkina lotkacha qayiqlari bor. Qayiqlari shu yerda turadi, kimdir o'zi bilan olib keladi har safar. Hozircha kelganimizda bir dona balık tutdik, bor yo'g'i. Bilmayman, ko'rinayaptimi, ko'ra. Mana suv ichida. Как же тебя снять? Hozir az ko'rsatishga harakat qilaman. Tak. Nahiki. Kelaver. Bu balık juda ham uyalchang, videoga tushdi, rasm tushdi, yomon ko'radi. Shuni to'g'ri tushunasizlar. Tak, balıkda primerni razmerini bilish uchun ayay. Ayay. Mana bu mana qo'lim. Bu balık çorula. Uşlagan balıkımız şu bana. Kattaligi mana shuncha. Mana bu nakleyka o'zimiz yopishtirgan bize. Boya boshida aytganimdek, bu video Bonajon YouTube kanali uchun snimat qilindi. Men blogger emasman, video snimat qiladigan operator emasman. Qo'limdan kelgancha shuni snimat qildim. Endi aybga buyurmaysizlar agar to'g'ri gapira olmagan bo'lsam. Biror nimani tushuntirib bera olmagan bo'lsam,
Şu komentariyada eğer savollarınızı verseyizle ben şu savollarına cevap verişke hareket kılaman. Şu itibarlarınız için rahmet, sağ ol ile, salamet ol ile. Ama gel olmadı.